Yo'q, tashqari telefon keldi hozir. Endi yog'imizga piyoz soldik. Piyoz qovurilar ekan boshida. Endi go'sht solamizmi? To'g'ri. Sal qo'yaylik. Qovurilsin. O't bo'ladimi? Yo qo'yaymi yana? Ikkita ikkita yonib tursa bo'ldi, katta yoqma, bo'ldi. Bo'ladimi shuni o'zi? Bo'ldi. Piyozni qovursak, keyin go'sht solamiz. Siz ketgandan keyin o'zim pishiraman axma bu yerda buni keyin. Piyozni oldin qovuraversa, yog'ini sal issiq o'ladi, mana go'sht qotib qolmaydi. Ha. Yumshoq pishadi. O'rgatganda o'rgatib qilgan. Ha. Shu aytib nimasini? Sir asrorlarini. Mana piyoz sal nima bo'lsa, Qizarish kerak. Ha, qizarish kerak ekanda. O'tdan yog'ini kuchini oladi-da, yana mana go'sht qotib qolmaydi. Qattiq bo'ladi. Ha. Go'sht boy, go'sht. Evet. Bir kelib qolmaydi. Ay, bu ikki satani turibdi ichanda. Hech go'shtdan qo'patmang. Buni bu qovurilishini ko'rib turib bir palov yeming to'g'ri shuni yeb qo'yaverali, chachak suvini bir ustalik bunaqa qilib. Qaydan keldi bu? Beziraga suv solishib, arg'i burishdan farq qiladimi? Yo'q. Suv solamizmi? Kishiga qarab banaydi. Oqarib boshladimi buni? Bizada ozgina qaynatib qoladi, sizma palovda. Sizma qiladi bizada. O't bo'ladimi? Alovi. Demanglar, qash. Ha? Hozir apparat sen bor pot ketchik ishlatishingmi? Ha, bu chiroyli bo'lib qovurildi bu ey. Ah. Qashqa chiqib ber Sulaymon bir. Bir qashqa chiqib ber. Süt birinchi yeyecekman bu. Ba'zi anaqalar yoshli yegan bo'lsa yoshlar. Achchiq qalampir to'g'ri olinadi bir ikkita. Mana uni nimadan birorta to'g'rab olsa, garindori deysizmi siz? Ha, shu burch. Uni achchiq qalampir. Ha, svejiydan buni. Svejidan. Shuni yuvoraymi, nima qilaymi? Yo'q, endi hozir har xil odam bor-ku, bu yerda hamma yeyolmaydi. Yeydi. Yeyapganda to'g'ri olasiz. Biz qovuritganni sovoramiz. Hozir qovurilib turganda solish kerak buni. Yoshlar bo'lganda o'zingiz. Ha. Yoshku. To'g'ri. Bo'ladi endi. Hozir endi qo'yayman. Bu yerda hammamiz ajji yeymiz, lekin ajji yemaydigan odam yo'q. Solib beramizmi ya? Mahallaga tarqatarkanmiz. Yo'q e? Ha, unda kerak emas. Unda kerak emas. Bitta bo'yra kenar chiqdi. Yo'q, gap yo'q. Ina, ko'na vajja chiqmoqqa qaradi. Qadimgi. Ichi. Bu damla kim edi? Ha, shu domlamizda shu kuratorimiz bo'lgan. Kurator edi bu, he? Men ham tanimayman yaxshimi. Hikmatda Kurator kirganman. uncha rol o'ynamaydi, he? Ha. Shundaymi? O'ynardik, o'ynamadi. Men uni ko'rmaganman. Shu vaqtda albomlar chiqdi. Bu kelmadi, bu er xotin keldi. Ko'rba. Na? Bu bilan qoshiq bilan tushirmasangiz bo'ladi u g'irtlarni nimalarni. Kerak emasmi? Endi sabzini Endi sabzini solamiz, ha? Qorayib qovurilar ekan. Endi sabzi solinar ekan mana. Bu kelmadi, bu olamlar. Harbiyga keldi, bu kelmadi, bu kelmadi. Ya bu ustacha bilan qo'yib beramizmi? Mana bir kichkina ustal bo'lsa, olib bera qo'ysa. Akka bir narsa topib. Ana ular ishlamaydi. Hozir olaylar sotmam. O'tib. O't yoqish kerakmi endi? Bo'ldi mana. O'chmaydi, xudo xolasa. O'lib yoqdik buni. Chalon. Bir qator aylanib qor beriladi ekan. Qolgani oston davom qilaveradi ekan. Sabzini o'ldirish kerak. Ha? O'ldirish kerak. Ha, sabzini o'ldiramiz, ha. Bizda go'shtni to'g'ramaydi. Shu butun shu shappatdin tashiydi. Bu choyxona palov deydi. Bu guruch bilan go'sht aylanib yurdi ichida. Bir joyga qo'ymaysiz, to'g'rimi? O'zi Guruch bilan go'sht qorilib, kim oldindan chiqsa baxti uraveradi. Kimni baxti? Iberib qo'ysa ham bo'ladi iberib. Ben ne yapayım ben sonra? Kim geçim gelmeyi mi? Pomidor samidor bormi ekan opamdan sonra? Bo'ldi, yer. Al. Yangi go'shtni qachon solasiz buni? Yangi go'sht soldi. U pishgan go'shtni solaveradi. Ha, uni keyinroq solasiz buni. Pishganda u. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Ben bir Ana endi bir zaman bu tovoqlarni bu yoqda qo'yamiz. Paxtachani ham bu yoqda qo'yamiz. Kasani ham bu yoqda qo'yamiz. Ha? Tuz. Bo'ldi. Sulaymon ichandan tuzni olib chiqib darrov yugurib. Tuz imga solamiz qaqi tuzni olgan. Bo'l tez. Bunaqa inishda qolgan suvar. Ular mana O'qishdagi nima bu, ang? Qaymakam qana ekan, topdingizmi? Qaymakam ekan shu. Mana shu eng zo'r manmanda. Mana shu insonina. Men topayinchi. Ham sizni topib qo'yibmiz. U mana shu inson. Endi mana shu inson. Endi rasmni qo'ygan bu. Necha yil bo'ldi endi qaymakamga? Necha yil bo'ldi endi bunga? Yil bo'ldi, 83-yili. Men tug'ilgan yilim ekanda. Как раз may oyida bo'lsa kerak endi. Mana bu Qashqardagi ko'zanak bu tomoni yo'q, qo'yib ko'ringchi. Salkam 50 43 yosh, men 43 yoshdaman-da endi. Chaldingmi? Tapilmadim. Sulaymon. Men ne sen telefon berjak edim, yo'q sana telefon endi. Mana tuz. Oz-ku. Sulaymon, korobkada u paketcha uzunda yo'qmi tuz? Hozir.